Mahallalardagi rivojlanayotgan infratuzilma va o'zgarayotgan hayot sifati. Darhaqiqat bugungi ko'rsatuvimiz davomida Buxoro viloyatidagi har tomonlama yangilanib borayotgan mahallalar haqida so'z yuritamiz. Ma'lumki, keyingi yillarda jamiyatning kichik bo'g'ini sifatida oilalar tinchligi va totuvligini ta'minlash, aholi muammolari yechimini topib, mushkulni oson qilishda mahalla mavqeyi yanada oshirildi. Chunki yurt ertasi istiqboli va taraqqiyoti vatan ichra vatan sanalgan mahallaga qaratilayotgan yuksak e'tiborga ko'p jihatdan bog'liq. Shu nuqtai nazardan qaraganda mamlakatimiz prezidentining 2021 yil 3 dekabrdagi mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish bo'yicha davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari to'g'risidagi farmoni hamda mahallada tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchilari faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori bu boradagi ishlarni yangi bosqichga olib chiqdi. Buxoroning janubiy hududi sanalgan Olot tumanida tizimdagi amalga oshirilayotgan bir qator ezgu va xayrli ishlar bunga yorqin misoldir. 2021 yil davomida aholiga qulayliklar yaratish, ularning murojaatlari bilan ishlash, aholi bilan ishlash masalalarida mana mahalla fuqarolar yig'iniga juda katta imkoniyatlar, sharoitlar yaratib berildi. Ayniqsa ularga ish sharoitlarini yaratish maqsadida mahalla fuqarolar yig'ini binolarini mana byudjet mablag'lari hisobidan qurish ishlari tashkil etildi. Olot tumanida 10 mahalla fuqarolar yig'ini binolari qurilishi boshlanib, shundan 6-tasi foydalanishga topshirildi. Yangi qurilgan mahalla fuqarolar yig'ini binolari uchun yangi mebel jihozlari, yangi kompyuter texnikalari bilan ta'minlash ishlari olib borilmoqda. Bugungi kunda aholi xonadonlariga kirib, ularning ehtiyojlarini o'rganib, ularga yashash shart-sharoitlari uchun parranda, baliqchilik, tomorqa xo'jaliklaridan foydalanish bo'yicha ham tushuntirish ishlari, ham amaliy ishlar olib bormoqdamiz. Temir daftar va ayollar daftariga kiritilgan fuqarolar bilan ishlashda ham mana shu mahalla xodimlari bilan hokim yordamchilari juda katta faoliyat olib bormoqdalar. Jumladan mana ayollar daftariga kiritilgan 1-2 bosqichlari mana o'tkazib, ularni ro'yxatga olib, ularni ish bilan ta'minlash, ularning ehtiyojlarini qondirish bo'yicha bir qator ishlar amalga oshirilgan bo'lsa, mana bugungi kunda ayollar daftarining 3-chi bosqichini ro'yxatga olish ishlari da hozir xatlov ishlari olib borilmoqda. Ta'kidlash joizki, mahallalardagi yangi lavozim hokim yordamchilari hozirgi kecha kunduzda hududlarda muammolarni o'rganib, tadbirkorlikni rivojlantirishda, umuman yangi loyihalarni amalga oshirishda aholi tashvishlariga yelka tutmoqdalar. Ijodiy guruhimiz bilan Olot tumanida bo'lgan kunimiz bunga yana bir bor guvoh bo'ldik. Yaqinda yangi binoga ko'chib o'tgan tumandagi Chovdir mahalla fuqarolar yig'ini hududida ham aholini ba'zi chigal muammolar qiynab kelayotganligi rost edi. Tumanning ushbu mahallasidagi hokim yordamchisi aholini qonuniy talablarini jiddiy o'rganib, ularni navbatma-navbat hal qilishga jadal kirishdi. Obodlikka yuz tutayotgan olis manzillar. Darhaqiqat, Qirlishon Olot tumanining eng chekka mahallasi bo'lib, bu yerda o'tgan yili obod qishloq dasturi doirasida ko'lami keng qurilish, bunyodkorlik ishlari olib borildi. Shuning natijasida hudud yangilandi. Bizning Qirlishon mahalla fuqarolar yig'ini tuman markazidan 25 km uzoqda joylashgan bo'lib, bunda 146 ta xonadon, 188 ta oila yashaydi. Bularning har bir xonadonda o'ziga yarasha oilaviy biznesi bor. Ya'ni bu chorvachilik yo'nalishi, dehqonchilik yo'nalishi yoki parrandachilik yo'nalishi. Bugungi kunda bizning Qirlishon mahalla fuqarolar yig'inda misol temir daftar, ayollar daftari, yoshlar daftariga kirgan fuqarolarimiz mavjud emas. O'tgan 2021 yil bizning mahallamizda unutilmas yil bo'lib qoldi. Ya'ni oilaviy poliklinikalar qurildi. Bog'chalar qurildi, maktabimiz qayta ta'mirlandi, mahalla binomiz qayta ta'mirlandi, 2 km yo'limiz asfaltlashdi, 15 km yo'llarimizni shag'allashtirib berildi davlatimiz tomonidan. 100 ga yaqin ko'cha yoritgichlar o'rnatildi, 1 km atrofida ya'ni yo'lak, beton yo'lakchalar o'rnatildi. Bundan keyin 50 ga yaqin yoshlarimizni ish bilan ta'minladik. Misol tomorqaga band qildik, chorvaga band qildik. Yana bitta misol sifatida aytishim mumkinki, o'tgan 2021 yilimizda aholini, ya'ni qo'llab-quvvatlash maqsadida yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib 1 milliard so'mlik kredit mablag'lari ajratildik. Bu kredit mablag'lar ishsiz oilalarga, kam ta'minlangan oilalarga yo'naltirildik. Ya'ni bunda nimalar olindik?
asosan çarva malları ve transport vasıtaları yani 3 gıldıraklı muravi motosikletlerini alıp yani ahalının şeraitini kurtarış maksadında bu nesneler yöneltirildi. Bana 2022 yılında hem kat dereceler bile başladık. Nasıl olsa mahallemiz hudutta caylaşken boş binadan 20'ye yakın ayağını iş bilen tahminleş, rejeleştirmektemiz. Çarva yöneltişini rivajlantırış maksadında ise 20'ye yakın hanadanlarla çarva kreditlerini almaktemiz. Tadbirkorlik uchun mana savdo do'konlari uchun ishlab chiqarishlar uchun ham bir qancha kreditlarni mana hokim yordamchisi bilan birgalikda loyihalarni qilib turibmiz. Sovun sexlar, soda sexlar mahallamizda tashkil qilish rejalashtiryapmiz. Mahallabay ishlash usulining dastlabki samaralari ham Vobkent tumanida ham hokim yordamchilari yangi tashabbus va loyihalar asosida ishga bel bog'lab kirishdilar. Tumandagi Kosara mahallasida bo'lgan kunimiz aholining orzularini ro'yobga chiqarish yo'lida qo'yilayotgan qadamlar qutlug' kelayotganiga guvoh bo'ldik. Ish faoliyatim juda ham qiziqarli va shu bilan birgalikda nima deyman, mas'uliyatli va maroqli hisoblanar ekan. Chunki har bitta aholining ichiga borib, ular bilan suhbat qilgan chog'imda shu narsaga amin bo'ldimki, ular shu yurtda yashayotganligi, shukronaligi va shu bilan birga tadbirkorlik qilish uchun ularda ishtiyoq, qanaqadir yangicha g'oyalar borligini o'rganib chiqyapman. Bu menga ham zavq beryapti, ham ish faoliyatimni yaxshiroq olib borishga menga mas'uliyatni yuklab boryapti. Muhtaram prezidentimiz tomonidan berilgan bu yangicha lavozimni yaxshi olib boraman. Aholi orasida yangi ish o'rinlariga bo'lgan talab juda ham yuqori, ayniqsa yoshlar orasida. Ular yangicha innovatsiya bo'yicha tashkil etilayotgan tadbirkorlik faoliyatiga qiziqishlari juda ham yuqori. Ish faoliyatimda tadbirkorlarni mana shunday yangi innovatsion g'oyalar bilan yaratilgan ishlab chiqarish, sanoat bo'yicha tadbirkorliklarni qo'llab-quvvatlab, yoshlarni mana shu o'rinlar ish o'rinlariga taklif qilaman. Tumandagi Mo'minobod mahallasida asosiy driver bo'lgan asalarichilik bilan bir qatorda issiqxona xo'jaliklarini ham rivojlantirish yuzasidan mavjud barcha imkoniyatlar ishga solinmoqda. Izlanish, ahillik va hamjihatlik asosida ishga yondashish orqali muammolar o'z yechimini topyapti. Birinchi ish kunimdan boshlab xonadonlarning muammosini o'rganishdan boshlab, ularning muammosini hal qilish bo'yicha yo'l xaritalari ishlab chiqdik. Dasturlarga yo'l xaritalarini asosiy dasturlarimizga kiritdik. Hozirda Mo'minobod mahallasini asosiy driver sifatiga asalarichilik hisoblanib, xonadonlarimizning 50% dan yuqorisi shu asalarichilikka ixtisoslashtirilgan. Hamda shuni yetishtirish va sotish bilan shug'ullanadi. Hamda mahallamizga asosiy yo'nalish sifatida yana chorvachilik, dehqonchilikni maqsad qilib oldik. Ularni rivojlantirish bo'yicha ishlarni olib boramiz. Masalan, har bir fuqaroning xonadoniga ixtisoslashtirilgan ixcham issiqxonalarni qurishdan boshladik. Har bir xonadonga xonadon bay ish yo'nalishini tashkillashtirib oldik. Shuningdek, men qishloqlar oralab o'tuvchi yo'llarni o'rganganimda 4 kilometrga yaqinga ta'mir talab yo'llar mavjudligi aniqlandi. Bundan tashqari ko'cha chiroqlar o'rnatish hamda bizning mahallamizga taalluqli bo'lgan Quyqing'irot qishlog'ida 3 kilometrga yaqin ichimlik suvlarini o'tkazish bosqichida turibmiz. Bundan tashqari mahallamizda ko'cha chiroqlarini o'rnatishga ham talablar yuqoriligi, shuningdek xonadonlarni ishsiz fuqarolarni ish bilan ta'minlash maqsadida har bir lider tadbirkorimiz qurayotgan 1,5 gektarlik yer maydoniga har bir fuqaroga 3 sutiqdan 6 sutiqqacha bo'lgan ixcham issiqxonalar qurilib berilyapti. Jondor tumanida ham har bir mahallada aholining shaxsiy tomorqasidan samarali foydalanishni tashkil etish, ayniqsa issiqxona xo'jaligini yanada taraqqiy ettirish yuzasidan aniq va muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Masalan, tumandagi Xumdonak mahallasida o'tgan yilning o'zida 10 dan ortiq yangi issiqxonalar qurilib ishga tushirildi. Xulosa qiladigan bo'lsak, Buxoro viloyatida mahalla tizimidagi yangilanishlar aholi farovonligini oshirishga qolaversa, odamlarni o'z hayotidan mamnun bo'lib yashashini ta'minlashga xizmat qilayotganligi bilan yanada ahamiyatlidir.